Farg'ona Davlat Universiteti mamlakatimizning otaxon ta'lim maskanlaridan biri sanaladi. 30 mingdan ziyod talabalar tahsil olayotgan bilim maskanida sportni rivojlantirish masalasiga ustuvor vazifa sifatida qaraladi. Shu bois har yili universitet yoshlari Osiyo va jahon chempionatlari va mamlakatimizda o'tkaziladigan turli ko'rinishdagi nufuzli bellashuvlarda faol qatnashib, yuqori ko'rsatkichlarga ega bo'lishmoqda. Ayniqsa ta'lim dargohida sportchilarning futbol, voleybol, basketbol, shaxmat va stol tennisi turlariga qiziqishlari yuqori. Aynan ushbu sport turlari bo'yicha sport klublarining faoliyati yo'lga qo'yilgani bugun mahoratli talabalar safini orttirmoqda. Farg'ona Davlat Universitetida start olgan talabalar ligasi musobaqasida ham aynan ushbu sport yo'nalishlarida mahoratini oshirayotgan o'g'il-qizlar ishtirok etishmoqda. Talabalar ligasini dastlabki bosqichida Farg'ona Davlat Universitetida 30 mingdan ziyod talaba yoshlar ishtirok etdi. Bugun Farg'ona Davlat Universitetini talabalar ligasini demak, keyingi navbatdagi bosqichida 500 ga yaqin talaba yoshlar fakultetlardan saralab olingan talaba yoshlar ishtirok etmoqda. Asosiy maqsad iqtidorli sportchi talabalarni tanlab olish, universitet terma jamoasini shakllantirib, keyingi respublika bosqichlarida, hududiy bosqichlarda munosib ishtirok etishdan iboratdir. Talabalar ligasi musobaqasini yuqori saviyada o'tkazish uchun Farg'ona Davlat Universiteti rahbariyati va jismoniy madaniyat fakulteti tomonidan olib borilgan katta tayyorgarlik ishlari bellashuvlarning murosasi o'tishini ta'minlash bilan birga yoshlarga bayramona kayfiyatni hadya etmoqda. Eslatib o'tamiz, talabalar ligasi musobaqalari joriy yilning dekabr oyiga qadar davom etadi. Behzod Jo'raboyev, Azamat Hamraliyev yangiliklar informatsion dasturi uchun maxsus tayyorlandi.